Салам, достор, баарыңарга! Мына мен Оштомун, Шейит Алтын базары. Адам көп бүгүн. Бүгүн 20-сы, 19-январь, 20-сы эмес экен, 19, 2025-жылдын. Алтындарды обзор кылайлы деп чечтик бүгүн Шейит Төбө алтын базарынан. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Канчадан алтындар? 70 000. Кострома. Костромалар бар. Мынау Кострома yok. Ягодканы айтып атасызбы, 70 000 деп? Озера. Союзда 18,5 миллион. Озеро канча, озеро, кыздар? Озера 70 миң. 70 000 экен озеро. Болду, hech manaqa shangil shungilni ko'rmadimi? Boshqa ish eskidan yechmay taqib yuborasiz. Yechmay yo'q. Биз бүгүн эжем экөөбүз алтын базарга түштүк. Эжем экөөбүз алтын базарга түшүп, Bugungi ishini Союз. сиздерге дагы ko'rmagan ekanman shuncha. тартып көрсөтүп Keyin boldoqqa borardi. кетейин деп чечтим. Lekin buni qarsangiz o'qir ekan menga. Так, сизде канча мынау ушул жашыл озеро? Mınami? 60 ming. 60 000 өзү эле да? O'zi ele. Өзү эле. Nima bo'ldi? Жакшы. Эл көп бүгүн. Шейит Төбө базары, алтын базары. Азыр Феруза ханга келдик. Феруза хан, кандай? Жакшысыңарбы? Жакшы, тынч. Эмне жаңылыктар болуп атат сизде? Boshlar sepchikalar, Цепочкалар, э? Ba'zi новинка lar, yangi narsalar. Цепочкалар. Сизде граммы канча болуп атат? Алтындын граммы. Вообще эле алтындын граммы. 5,5 mingdan. 5,5. 5,5 5,5. ming bo'lib qoldi, ham oshib qoldi ozgina byudjetga. 5,5 болуп калыптыр. Цепочкалар канча болуп атат? Sepchikalarni grammi tortamiz. Necha gramm hisoblab beramiz. 5200, 5300dan qilib. Примерно канча ушу эми цепочкалар, примерно баалары? Endi bunonimiz 80 000. 80. Bolalar rombi deb qo'yadi. Эмне деп коет? Rombi. Ромбик. Rombi sepchika deydi. Bishkek. 80. Rossiya yo'q qo'y. Bor, Rossiyani o'zicha. Qaysi? Mana Ko'zlisi bormi? Hozircha hisoblab beraman bir pastda. Manonimiz 85 000. Ularni бессмерть deb qo'yadi. Бессмерть? Ha. Manolarimizni mix deb qo'yadi. Grammini 5300dan qilib beramiz bo'lishi. И ушу канча турушу? Endi tortaman, nechisi hisoblab beraman. 90ga boradi. 90 000ге барып Yo'q калат, degan. э? Manolar mali grammi 20 000 atrofida bo'lib qoladi. Броницкая эмес? Qanday? Броницкая. Yo'q, unday emas. Manolarimiz итальянка lar. Итальянка larimiz ham 90 atrofida bo'lib qoladi nomi. 90 000 айланасы, э? Nomi bor endi hamma narsa. Manolarimiz medaz, nona. Bularimiz ham 70ta atrofi bo'lib qoladi. 75 000 shunaqa bo'lib qoladi. Жакшы. Мына кулондор канча болуп атат, кулондор? Kulonlarimiz 10, 20 000 kami bor, 15 000, 12 000, 13, 8, 9 degandek ketaveradi. Мынау комплекттер Россиябы? Bular barisi Rossiya. Россия. Канча? Bularimiz nomi снежок deb qo'yadi, ko'zi brilliant. Bularimizni 47 000, mana shunaqa 46 000 atrofi bo'lib qoladi. 5,5. 5300dan beramiz, ko'zi brilliant, undan kami yo'q. Bolamiz ham ko'zi brilliant. Oddiysi ham bor. 47 000. Oddiy varianti 43 000 atrofi. Буларчы? Bolamiz o'zinglar deb qo'yadi. Hozir yangi новинка lar, eskidan emas, 75 000. Yana hozir tushib bersak 585-проба. O'zi bardig'i 85. Bitta mana 83 проба 60 000. Bular eskidan. 583-проба. 83 таракан deb qo'yadi. Таракан? Uni grammini 4800, 49dan qilib beramiz. Gramm ko'proq, 14 gramm, 13 gramm chiqib qoladi. Mana ягодка, bu ham новинка, yangisi 65 000. 65 000. Bu ham yomon emas, yaxshi narsa. Жакшы нерсе. Лучше булар. Вот это. Manalarimiz o'zi одноклассник, hamma xalq biladi. Bularimiz lekin brilliant emas, 45 000 deb turib, 43larga bo'lib qolsa kerak, xudo xohlasa. Мына ушулчу озеронун жанында, ортосундагы. Ягодка менен озеронун ортосунда. Моми? Жок, эң башында. Моmi? Ошолор. Bularimizni nima deydi? Charxpalak deb qo'yadi, 45 000. 45 000. Rossiya bilan. Мына ягодка менен озеронун ортосундагы. Momi, bularimiz 60 000, ko'zi brilliant, шампанский deb qo'yadi. Shampan deb qo'yadi, nomi shunaqa. Мунучу мына? Buni haligi anaqa. Nima, ромашка deydi. Ромашка qancha? 35 000. Ушунун жанындагычы? Buni mana kitob deb Ставка qo'yadi. Сколько? Ha? Mana Kitob. Kitob deb Книжка. qo'yadi, книжка deb qo'yadi. Lekin bunimizni Moskva, московский, yangi. Жаңыбы? Eski Московский заводдон бе? Канчасы? Kostroma emas, 60 000. 60 000. Мына жерде кайсы? O'zi Мына hammasi новинка. Jamoni yo'q bularda, 35 000. 35 000. Brilliantlarimizni tepada aytdik, mola hammasi. Moya ham brilliant, yangi chiqdi. Mili brilliant mola. Канча ушулар? Ularimiz 40 000, 40 000 tushib beramiz. Мына ушул комплекттерчи, мына середина, бир, эки, үч, төртүнчү ряд. Molami? Не, ушулар. Buni bizlar 35 000 brilliant ko'zi. Mana снежок da без бриллианта фианиты 45 000 tushib bersam kerak. 42 larga bo'lib qoladi. Onamiz uzum deb qo'yadi, 35 000 kam. Жүзүм, жүзүм, э? Ha, juzum deb qo'yadi. Виноград канча? 35? 35 000. Mana cho'ng'i shuni. Чоңу виноград канча? Ular 38 000. 38 000. Детский сөйкөлөрчү? Детский larimiz, mana шарик larimiz ham kelgan, yangi, 17 000, hozirgi belgi berilgan. Канча сом ушулар? Tushib qoladi. Канча сом? Qaysi? Мына Manalarimiz детский. 10 000 so'm, mana 17 000 so'm. Мына одноглазка канча, ушул комплект? Mana nimasi? Kichkinasi, маленький si, bularimiz 35 000 deb 32 larga bo'lib qoladi. Мынау шакектериңизди российский би? Мына детский сөйкөлөрдү? Детский larimiz 5,5 mingdan bo'lishi. Bardimi? 5,5, а? Manalarimiz ham 10 000 so'm, 5,5 ming so'm. Manalarimiz eski ishlardan. Шарик eski 30 000. Mana будильник larimiz 180 проба dan 30 000 deb tushib beramiz. Mana 25 000 kam bor eskilar. Ушулар, э? А мынаучу, одноглазка нын сөйкөсү? Ha? Сөйкө, одноглазка, мына чоң чоң. Manalarimiz 30 000 kami bor. Жанындагычы? Bularimiz mana shu bir xil tushib beramiz. Bola ham eskidan. Канча ушу Береза эскиден? Ko'z deb qo'yadi. Береза. 30 deb 28larga beramiz. Mana hali печенье deb eskidan. Печенье канча ушул? Чолпон, сеникиндей? 18 000. 18 000. Сеникинин кичинеси 18 000. Жок кылдым. Mola barisi новинка, новинка 85 проба. Барлығы 5,5dan 5,5. bo'ladi. Шакектериңиз кандай болуп атат, шакек? Shakeklarimizni kelishiga qarab aytamiz. Manalarimiz ko'zi brilliant, beti go'zal, 30 000, 31 000. Oddiy фианит 20, 25 000 kami bor. Manalarimiz yangi kelgan, hammasi Paris deb qo'yadi. 30 000dan tortib 20, 25, 15, 16gacha ketaveradi. Үстүндөгүлөрчү? Besh go'zal deydi, besh go'zallarimiz 15, 16 ming atrof bo'lib qoladi. Endi mana o'rtadagilar barisi новинка lar keldi. 20 000 kami bor, 18, 21 ketaveradi. Bardimi? Mana besh ko'z, besh ko'z 40 000 kami bor, 83 проба. Eskidan. Эскиден. Ha, eskidan. Mollar ham mana shu odamlar olishiga qarab hisoblab beraman. Mollarimiz barliq Rossiya. O'zi ichida jamon yo'q. Eng arzoni 8000, 6,5 mingdan tortib 10, 15, yana ketaveradi 8, 9, 10 bo'lib. Bonalarimiz mana молодёжный da 7000, 6,5 minggacha ketaveradi. Bonalarimiz 10 000, 11 000 bo'lib ketadi, 12 000, 15 000 bo'lib. Мына чоңдоручу, мына эң Mana аягында? o'rtadagimi? Мына. Ha, bularimiz 20, 15, 16, 18 ketaveradi. Bularimiz qirg'iz oltin o'zimizda. Кыргыз алтындарбы өзүбүздүкү? Qizil ko'zlarimiz 10 000 so'm, 11 000 so'm, 3,5 ming, 4000, 5, 6000, 8 bo'lib ketadi. Биздин өзүбүздүн алтындар жакшы. Oltinlar yaxshi. Бааланат экен, э? Bizni Qirg'izistonda tillalar ishisi bo'lmaydi. Taqsa taqaveradigan narsalar yaxshi narsa. Ошол башка өлкөлөрдө да жакшы бааланат экен биздин алтындар. Жакшы, Феруза, жакшы жаңылыктар. А браслеттер бар экен. Браслетlarimiz, manalarimiz 50 000, 45 000, 40 000, 50 000, 35 000, 38, 20 kami bor, 22 000, 25 000. Мына ушуларчы, ушул билеттер? Mana birinchi turgan 50 000, manamiz 40 000, manamiz 48 000, 45 000 ketadi. Сизде арзаныраак экен, жакшы. Мына браслеттер канча болуп атат? Manalar 38 000, 40 000. 585 проба. 85, барлығы 85. Алтын азыр 5500, 5300 кылып берип атыпсыздар да. Мына браслеттер? Ularimiz 20 kami bor eng pastdagi. 20 кеми бар экен, достор, мына ушулар. Жакшы, Феруза, жакшы жаңылыктар болот. Mana bishga emas, chiqaradi. Mana. Жакшы, жакшы, сонун. Мына, достор, көрдүңүздөр, э? Ферузахан зерикпей айтып берди баардыгын. Каналга катталабыз. Бул жерге, ушул кызга келе бересиздер, алтын ала турган болсоңуздар.